Ona, mani uylantirmasdan ketish yo'q lekin, ey. Ha, tilginangga tirsak chiqqir. Qayerga ketaman? Просто kirib qoldim. Ana shu qo'shni kelinga o'xshab медсестра qizga uylantiraman seni, nasib qilsa. Tomirga birga bir tushadi. A, qachon o'sha, ona? Ha, sabr qil, tuzalib olayinmi? Mani yigit yeyishimga baroqchomman. Ya. Kimga uylantiryapsiz mani? Ha, nima qildi? Qoshini qarang, Indrajitga o'xshaydi. Voy, chiroyini pishirib yeysan, зато медсестра. E, uylanadimi yo'qmi manga? Parajnikka turibmanmi beri? Uylanadi. Xola! Медсестра kelin olibsizmi? Xudoga shukur, kelinim медсестра. Chaqalog'imni temperaturasi tushmayapti. Bitta ukol qilib bersin. Ey, kerak bo'lsa ikkita ham qiladi. Kir. Qoshigul, Qoshigul. Qoshigul! Qoshigul, qara, keldi. Ko'rdingmi, bolam, obro'yda bor. Yetkazganiga shukur, onajon. Ha? Qotillar! Bolam yig'lasa ovozi chiqmayapti. Ming bor uzr, подкожа ketibdi-da. Mandan o'tibdi. Aya, Ha. dadam qani? Ha, ichkarida Qoshigulin капельница qo'ygan. Dadajon kim? Dada? Sen nima qilding dadamni? Ey, marhamat, man ozroq havo ketib qolibdi-da. Ming bor uzr, mandan o'tibdi. Bitta antibiotikni olasiz. Unga Antifox va Antistepni aralashtirib, Как раз shunaqa qiluvdim hozir. To'xtangchi, ona. Turing qoling. Bormi og'riq? Yo'q. Kimgadir ukol qilsangiz, bu sizning eng katta xatoyingiz bo'ladi. U odamni shok qilib qo'yishingiz ham mumkin. Nima bo'ldi o'zi? Nima qilding? Nima qilib qo'ydim o'zi? Onangni shunaqa ukol qilganmisan? Xolajon, o'zingiz keldingizmi? Nasıl kerakmi? Mana aya, медсестра ga uylan, uylan dedingiz. O'ldirishga sal qoldi. Va Qoshigul, bu Sen qayerda o'qigansan, Indirjit? Man karantinda onlayn o'qiganman. Yanga, siz qayerda o'qigansiz? Men Termiz iqtisodiyot va servis universitetining tibbiyot yo'nalishida o'qiganman. Yo'q. Ha, u yerda davolash ishi, pediatriya, stomatologiya, farmatsevtika va biologiya yo'nalishlari bor. Ertachi eng malakali o'qituvchilar dars beradi. Hamma talabalargacha barcha sharoitlar qilib qo'yishgan. Mana aya, o'qigan baribir bilinadi-da. Mana bunaqangi o'qimagan chalasavodlar odamlarni o'ldiradi. Hech qoshingga sona. Yo, yo, yo. Ho, Jo'rabek, unga ukol qildirma, molingni o'ldiradi. Ya, kelinni qo'li yengil ekan, molimga bitta ukol qildi, tuzalib ketdi. Ha, sen mol doktori ekansan-da. Ай, тахор омадум, ай, тахор омадум.